Sonra verdi. Hatun olursa bolanlı deyip sonra verdi. Adam yani sağ olmaz dedi ki. Yengil olursa yani. Burası yaptırdı. Yok olursa boladım. Şimdi bir yerde kayısı hakkuk boyunca olursa boladı. Ya ki kurması gerek mi? Bizdeki okşar düşündürüş gerek mi? Ya düşündürüş gerek mi şimdi? Ne okşar? Sokşar olursa bolan mı? Hatında ursa boladı mı degan savol ancha mavzudan keyin aytiladi degan savolda. O'shaning uchun boshini aytmasdan turib qilib bo'lmaydi. O'zi odatda xotinini ura olmaydiganlar so'raydi bunaqa savollar. Ura oladigan so'ramasdan taqillab tashaydi. ya'ni uradigan odamni maqtamaymiz-da, xotinni urish yaxshi emas. Urush haqida Qur'onda oyat bor. Qur'onda bir ayolni nushuzidan xavf sirasanglar, nushuz degani erga itoatsiz. Er gapirsa qabul qilmaydi. A desa ba'd deb turadi. Ursa u ham udar qaytarib turadigan xotinlar ham bor. Hech iloji yo'q. Mana shunaqa xotinlar bilan qanaqa muomala qilish kerak? Oilaviy va zaruriy savollardan. Har bir odamni boshida bor. Menda yo'q, boshqalarda bo'lishi mumkin demoqchiman. Hamma oilada bor endi bu. Şunda nima qilinadi desa, ayolga birinchi ya'iduhunna deydi, ya'ni vaz nasihat qiling deydi. Vaz nasihat qilish kerak. Nasihat qanday bo'ladi? Allohdan qo'rqitish kerak. Ayolning eng yaxshi xislati Allohdan qo'rqishi. Allohdan qo'rqqan ayoldan doim yaxshilik chiqadi. Undan itoat chiqadi, undan sabr chiqadi, uni kelajagi ham yaxshi bo'ladi. Oilada nasihat olgan xotin bilan yashagan erkak jannatda yashayotgan erkak. Nasihat eng yaxshi omil va buni qabul qilgan ayol eng yaxshi ayol. Nasihat olmasa qiyin. Nasihat olmaydigani erni qiynab qo'yadi. Ba'zi ayollar bor, masalan, erini telefonni tikis kelaveradi. Er aytadi unga, menga qara, mana xot tutasan hozir, xo'p. Farazan deydik. Yaxshi narsalarni o'tkazib yuborasan. Bitta shubhali narsa bo'lsa, bu nima deb so'raysan. Javob beraman, janjal chiqadi. Nima kerak bo'lsa, senga titishga, yo titay deydi, qiziqay deydi. Er ham ol titaydi, titgandan keyin janjal boshlanadi. Hamma erkakni, ya'ni telefonida ayolga atchot berish kerak bo'lmagan masalalar bor. To'g'rimi? O'sha nasihatni qabul qilsa, alhamdulillah. Qabul qilmasa, ikkinchisi unga keyin biroz keskinroq muomala qilinadi. Keskinroq muomala o'sha to'shakni alohida qilish, gapirsa javob bermaslik, salom bersa alik olmaslik, misol uchun. O'zi alik vojib u, lekin shunaqa o'rinlarda hijr masalasi bor. Ya'ni ayolni biroz jazolash. Jazo shunga o'xshagan ma'noda. Jazolash muddat qanchalik bo'lishi mumkin? 3 kun deng, misol uchun. Endi holatga qaray endi. Payg'ambarimiz aytsam 29 kun arazlidi. Undan keyin ham kirishi mumkinmi yo chegaramadi? Yo'q, uni chegarasini aniq shundan keyin harom degan gaplari yo'q. Masalan, 4 oygacha ayoliga kelmasdan safarda yurish mumkin erkak kishi 4 oygacha. Lekin hozirgi erkaklar o'z ichida emasdan qaytib kelib qolyapti-da. Misol uchun, o'zi hijr qilish kerak edi, bo'lmayapti. Bu hijr masalasi o'zi yaxshi muomalada yurgan erkak ayol o'rtasida hijr masalasiga o'tsa, o'zi aqli kirib qoladi. Ikkala tarafni ham. Keyin undan keyin bu ham agar ish bermasa, ana o'shanda vadribuhun deydi. Vadribuhun deganda doraba kalimasidan ayollarni urushga buyuradi Alloh taolo. Ularni uringlar deydi. O'rtadagi gapda bu, shuncha gapdan keyin kelyapti. Endi Qur'ondagi uring kalimasini tafsirini qattan o'rganamiz. Qur'ondagi uring degan oyatni har kim har xil tushunadi. Ko'chadagi bezori bola xotinini urishlikni ko'chadagi odamni urish deb tushunadi. Noto'g'ri uniki. Oddiyroq odam boshqacha tushunadi, boshqasi boshqacha tushunadi. Demak, buni mezoni qatta desa sunnatda. Payg'ambar alayhissalotu vasallam urush haqida o'sha misvaklari bilan bunda turtib qo'yganlari. Shuni urush deyilgan. Va hadis sharifda aytganlarki, xiyarukum xiyarukum linisaikum dedilar. Yaxshinglar
ayoliga yaxshilik qilganinglar. Va men ayoliga eng yaxshilik qiladigani menman deganlar. Rasululloh o'rnak o'zlari. Va har qanday vaziyatda xotinini uradigan erkakni yaxshi emas deganlar. Yaxshi erkak urmaydi. Qaysi ma'noda? Tarbiya qila olmayapti. Nasihat qilib gapini o'tkaza olmayapti. Hurmatini yo'qotib qo'yibdi xotinni. Demak, yaxshi erkak emas bu. Urushga olib qo'ydi. Xotin nima bo'lganda ham xotin erkakka ne kadar sabr qilganidek, erkak ham xotinga shu qadar sabr qilish kerak. Faqat yukni xotinga yuklay olmaslik kerak. Sen sabr qilishing kerak. Sen ham sabr qilishing kerak. Shunaqa tarbiya qilinish kerak bo'lgan ayolga 10 marta aytingiz qilmadi, 11-chi marta ham aytavorish kerak, qildirish kerak, harakat qilish kerak. Ayolni azoriga sabr qilib yashagan erkak avliyo bo'ladi. Avliyo bo'ladi. Ana qani ham gapi bor u. Arastuni. Shogird kelib menga nasihat qiling, ilmni davom ettiraymi, uylanaymi degan. Deganda uylanaver degan. Yaxshi bo'lsa olim bo'lasan sekin-sekin. Yomon bo'lsa faylosub bo'lasan degan. Faylosub bo'lasan degan. Xotinni azori, ya umuman payg'ambarlarda bir sunnat bor. O'sha sunnat har bir musulmonda bo'lish kerak. Har bir musulmon o'sha payg'ambarning shu sunnatini albatta boshidan o'tkazish kerak. Qiyin sunnat, lekin amal qilish kerak. U nima desa tahammul. Tahammul degani boshqalardan kelayotgan azorga chidash, ko'tarish. Har kimning sabriga yarasha atrofdan azor keladi. O'sha azorga sabr qila bilish payg'ambarlarning sunnati. Payg'ambar alayhissalotu vasallamda kuch bor edi. Payg'ambar alayhissalotu vasallamda imkoniyat bor edi. Toifga borganlarida bu kishini qabul qilishmadi. Xiyonat qilishdi, orqadan kelib toshboron qilishdi, bolalariga o'yin kulgi qilishdi. Shunda Jibril Malakul Jibalni olib keldi, ya'ni tog'larni farishtasini olib keldi. Mana amringizda dedi. Buyuring dedi, tog'i ikkalasini olib borib Toif ko'mta shaydi dedi. Siz bilan bizga shunaqa azor bo'lsa bilasizmi, nima qilamiz biz? Payg'ambar alayhissalom yo'q dedilar. Ular bilmayapti meni kimligimni dedilar. Bularni avlodidan yaxshi insonlar chiqadi orzu qilaman. Mana shu tahammul shu. Tahammul shu. Payg'ambar alayhissalotu vasallamga ojiz paytlarida, kuchlari, quvvatlari yo'q paytida azor bergan odamlarni Makka fathida 10 mingta sahobalar kelib tiz cho'ktirdilar. Ular o'zi tiz cho'kdi. Biz deyishdi, qanaqa jazo bo'lsa loyiqmiz deyishdi. Sizga qilgan azorni hech kim ko'rmagan dedi. Eng katta azorni berganmiz sizga deyishdi. Lekin bizni kechiring iltimos deyishdi. Sizni rahmdil ekaningizni bilamiz deyishdi. Shunda jazolasa ham hech kim Rasulullohni ayblamaydi. Haqqi bor, bu jazosini olyapti, adolat deydi. Lekin Rasululloh men adolat talab qilmadim sizlardan, fazilat kechirdim dedilar. Izhabu antum va tulaqo dedilar. Izhabu va antum tulaqo. Ozodsizlar dedilar. Ana shu tahammul musulmon insonda bo'lish kerak. Masalan, hozir ko'pchilik beradi buni ham. Bir odam o'zini oilasidagi ayolidan kelgan azorni tahammul qila olmaydi. Endi ulamolarni qo'yavering. Ulamolarga qanaqa hujumlar bo'ladi? Qanaqa hujumlar bo'lgan? Rasulullohga bo'lgan hujumni 10 dan biri kamida ulamolarga bo'ladi. Ularni oilasi emas. Butun xalqni, butun millatni ichidagi xavorij bo'lsin, mu'tazila bo'lsin hujum qiladi. Dahriy bo'lsin, din dushmanlari faqat ulamolarga hujum qiladi. Ahli ilm bo'lishlikni og'ir imtihoni mana shu joyda. Chidamaydi ko'pchilik. Alloh taolo bunga ham alohida sabr beradi. Endi bitta ayoliga sabr qilish kerak. Ayolga sabr qilsangiz, Alloh taolo keyin sabrga yarasha mukofot beradi. Oilani buzib yuborish oson. Lekin tiklash, uni davom ettirish katta fazilat.